Muhtevi takdim etadı. Bismillah ve hamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. We praise Allah Azza wa Jal, the King, the Master, the Sustainer, the Creator of the seven heavens and the earth. And we send peace and blessings upon His beloved Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aziz birodarlarim, o'zimning qisqagina muddat ichidagi bo'lgan da'vatlarimda men ikki toifali insonlarni uchratdim. Ularning birinchisi shuki, ular o'zlarini yomon odamman deb o'ylaydilar. Ular o'zlarini band etgan istirman deb o'ylaydi. O'zini boshqalardan ko'ra mana shunisi bilan ortiqman deydi. Uning yuragi qaridan, hatto tilida so'zlagan so'zlardan ayon bo'ladiki, uning Allohga ibodat qilish uchun vaqti yo'q. Bo'yin uchun uning vaqti yo'q. Uning bu amallar uchun bu din uchun, sunnat uchun, mana buni qil, mana buni qilma, bu harom, bu mumkin emas va hokazolarga. Uning vaqti yo'q va shularga bo'lgan mana bunday munosabatdan kelib chiqqan undagi manmanlik, takabburlik uni siz bilan so'zlashga yo'l bermaydi. Har zamon u birodaringiz oldilariga borib, so'zlashay desangiz ular sizga bor yo'qol ko'zimdan. Hozgina soqollaringni o'stirib olib, YouTube'dan bir ikki hadislarni o'rganib olib, o'zingdan shayx ulamolarni yasab olibsanmi? Har doim menga kelib o'zingcha maslahatlar berasan. Bor ket yo'lingdan qolma deyishadi. Menga bu narsalar hayotimda kerak emas. Menga o'zimning ishlarimni bajarishga to'sqinlik qilma va qarang shu bilan birgalikda. Uning Allohga bo'lgan munosabati xuddiki robbisga muhtoj emasdek go'yo. Va yana buning qarama-qarshisi ikkinchi toifali odamlar, mashalloh, bir necha yil dinda yurib, to'g'risi menga mana shu termin yoqmaydi, dinda bo'lish yoki dindor bo'lish. Dindor nima degani? Dinda bo'lishlik nimani anglatadi? Kim sizlarga kim dinda, kim dinda emasligini ajratib bera oladi? Agar biron inson vafot qilsa-yu, u dinda bo'lgan yoki bo'lmaganligini aytib da'vo qilishlikka kim bizga ijozat bergan o'zi? Shunchalik farosatsiz bo'ldikmi biz, a? Kimdir chiroyli soqol qo'yib olsa, oppoq ihromlar kiyib olsa bo'ldi, Alloh akbar, bu inson boshqacha, zo'ri deysiz. Ya'ni birodarlar, bu qala aytganimning aynan teskarisi. Bir necha yil dinda yurgan, mashalloh. Qalbiga, yuragiga ishona boshlagan, vallohi. Uning yuragi tubidan boshqa ba'zi bir joylarda, boshqa davralarda ich-ichimizdan men boshqachaman deb o'ylab qolamiz. Odamlarga o'zimizcha yuqoridan qaray boshlaymiz. O'zimizcha yuragimiz qardan men boshqalardan ancha pog'oni yuqoridaman deb o'ylay boshlaymiz. Qara, menda chiroyli qo'yilgan soqollar bor. A, mana bu birodar esa soqolini qirib olgan. Men oxirgi 10 yildan beri namozni kanda qilmayman. Mana bu odam bo'lsa hattoki tahorat olishlikni bilmaydi. Shuning uchun men undan zo'rman, deb o'ylaymiz. Va yana bir yomon tomoni shundaki, bu birodarimiz go'yoki Alloh azza va jalla unga muhtojdek deb o'ylab qoladi. Xuddiki Alloh uning namoziga muhtojdek, Alloh uning qilayotgan xayr ehsoniga muhtojdek, go'yo Alloh uning tasbih zikrlariga muhtojdek. Va yana shunday munosabat bo'ladiki, qarang, ayrimlarimiz masjidga kirib ketayotib, ehson qutisiga $50 tashlayotib, vallohi yuragingiz qaridan o'zingizcha Alloh mana shu amalingizni muhtojdek o'ylab qolasizlar. Alloh xuddi sizdan bir nima istaydi, men so'nggi 10 yil ichida ibodatda bo'ldim, demak Alloh mendan qarz dersiz. Aziz birodarlarim, bugun menda mana shu har ikki toifa odamlar uchun aytar gaplarim bor. Alloh sizdan hech qanaqa qarz emas. Zarracha ham sizdan qarz emas. Alloh subhanahu va taolo sizga muhtoj emas. Alloh subhanahu va taologa sizning namozingiz kerak emas. Alloh subhanahu va taologa sizning tutgan ro'zangiz kerak emas. Alloh subhanahu va taologa sizning pullaringiz kerak emas. Alloh subhanahu va taolo sizning vaqtingizga muhtoj emas. Alloh subhanahu va taolo sizning da'vatingizga muhtoj emas. Alloh subhanahu va taolo sizning talak taklifingizga muhtoj emas. Alloh azza va jalla hamma nuqsonlardan ozod, hech narsaga muhtojligi yo'qdir. Alloh azza va jallaga hech narsa va hech kim kerak emas. Bizlar subhanahu va taologa muhtojmiz. O'zingni aldama, shayton sening aqling bilan o'ynashligiga yo'l qo'yma. O'zingga qara, sen xuddiki dinda yuribsan. Sen boshqalardan o'zingcha farqlanasan. Ey, sen hech kim emassan. Va yana o'zicha mushtakina kichkina bola, o'zicha bir balo bo'lib olgan. Allohu akbar, vallohu hech kim emas. Yuragimni, qalbimni yanada ko'proq larzaga keltiradigan yana bir narsa shuki, o'zini ustiga o'ziga to'g'ri kelmagan, boshqacha imij, boshqacha ko'ylak kiyib olganlar.
Vallahi aslında onlar o'zi hech kim emas. Bundan ham yomonrog'i shuki, Allohga qasam, ko'pchilik bandit gangsterlar. Faqat musulmonlarni yerga urib yurishidir. Balki menimcha, u shunchaki qimmatroq mashina minib olgani uchundir. Yoki balki uning atrofida uning jasadi kattaroq, kuchliroq bo'lgani uchun. O'rab yurishadigan yaloqlari borligi uchundir. Unda o'zlaricha qirol yasab olishgan. Vaholanki shunda o'zicha men bir narsaman, men bularning boshchisiman deb ishona boshlaydi. Balkim u bu ishlarni qilib bir qancha dollarlar topayotgani uchundir. Va albatta shundan so'ng mana bunday munosabat kelib chiqadi-da. Ey mening oldimga diningni gapirib kelma. Men o'zimga xush ko'rgan ishimni bajaraman. Men istagan joyimga boraman. Men nimani istasam shuni sotaman, qayerda istasam shu yerda uxlayman. Mening oldimga dindor bo'lib olib kelma o'zingcha. Agar Alloh shunchalik buyuk bo'lsa, nega bunchalik bezovta? Alloh taolo o'zining hadisi qudsiysida aytadiki: "Ya ibadi!" Alloh azza va jalla kimlarga aytayapti shu gaplarni? Alloh aytadiki: "Ey mening qullarim va iltimos aziz aka-singillarim, sizlar bu so'zlarni qalban chuqur tinglashinglar kerak. Ko'pchiligingiz bu yerga, ma'ruzalarga, xutbalarga, leksiyalarga kelasizlar-da, bu xutbalarda tinglash uchun o'tirasizlar. Bugun biz bu yerga eshitish uchun emas, balki so'zlovchilarni tomosha qilish uchun kelganmiz dersizlar. Yo'q, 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 birodarlar, bu yerga sizlar tinglash uchun kelgansizlar. Aksariyat ko'pchiligimiz bu ma'ruzalarda o'tiramiz-da tinglab, Alloh akbar, qani edi mening do'stim shu yerda bo'lganida, qani edi mening tog'am shu yerda bo'lganida, qani edi mening akam shu yerda bo'lganida edi. Bu so'zlarni u tinglash kerak edi dersiz. Mana sizlarning qalbingizdagi buzuqlik, chunki agarda Alloh ularni shu yerda bo'lishini istaganida edi, ular shu yerda bo'lar edilar, ammo Alloh taolo sizni shu yerga yubordi. Alloh aytadiki: "Ey mening qullarim, agarda sizlarning avvalgilaringiz va oxirgilaringiz, insonlaringiz va jinlaringiz barcha-barchangiz jam bo'lishib menga ibodat qilsanglar, yana ibodat qilsanglar va yana ibodat qilsanglar u, toki sizlarning qalblaringiz eng toza, taqvoli bo'lib ketsa ham, bu mening buyukligimni zarracha ham miqdorda oshira olmaydi." Va uning qarama qarshisi ham haqdir. Ey kichkina maxluq gangster bandit. Ey mening bandalarim, agarda sizlarning avvalgilaringiz va oxirgilaringiz, insonlaringiz va jinlaringiz barcha-barchangiz jam bo'lishib menga gunoh qilsalaring va yana gunoh qilsalaring, o'g'irlik qilsalaring, bir-birlaringni aldasalaring, narkotik moddalarni sotsalaring, fohishalik bilan mashg'ul bo'lsalaring, ey kichkina gangster, nimani istasang o'shani bajar. Mayli ko'chalarda mana bu ishlar meni dabdabali va obro'li ko'rsatadi deb o'ylayotgan bo'lsang, o'sha ishlaring bilan mashg'ul bo'l. Bu holda ishlat, Alloh haq subhanahu va taolo ochiq-oydin qilib aytib qo'ydi. Barchalaring, ayrimlaring emas, barchalaring birgalashib, eng johil, eng badbaxt bandalardan bo'lsalar ham, bu mening buyukligimga, mening mulkimga zarracha ham ziyon qila olmas. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh al-Malikdir. Alloh barcha nuqsonlardan xolisidir. Alloh oldida sen juda ham ojizsan. Odamlar shunday bir munosabatda bo'lishadiki, o'zlaricha men ibodat qilishim shart emas. Mening roza tutishim lozim emas derlar. Yoki undan battari yomoni shuki, ular men 10 yil roza tutib ibodat qildimmi, nimaga Alloh menga buni bermaydi? Nimaga? Ey banda, nima sen Alloh menga qarz deb o'ylayapsanmi? Sen nima Allohga men kerakman deyapsanmi? Alloh hech kimga va hech narsaga muhtoj emas. Allohning rasuli sahobalar bilan yer yuziga boshqa kelmaydigan ummatning eng yaxshilari bilan birga o'tirar ekan. Sahih hadisda keladi bu. Mening la so'zim emas, balki ulug' mashoyix, ulamolarning ham so'zidir. Alloh taolo Qur'onda sahobalar haqida bayon etib shunday deydi: "Men ulardan rozi bo'ldim va ular ham mendan rozidirlar." Allohning rasuli sahobalar bilan yer yuziga boshqa kelmaydigan ummatning eng yaxshilari bilan birga o'tirar ekan. Sahih hadisda keladi, o'zining suyukli sahobalari bilan o'tirar ekan. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam ularga qarab: "Albatta men sizlar ko'rmagan narsani ko'rurman va albatta men sizlar eshitmagan narsani eshiturman." Va dedilarki, osmonlar hayqiradir, larzaga keladir, yetti osmon va falak g'ichirlab larzaga keladir dedilar. Shunda sahobalar hayron bo'lishib: "Ya Rasululloh, u nima degani? Yetti qavat arshi osmonlar hayqirsalar?" deya so'radilar.
Bilasizlar mı aziz birodarlar, maşallah. Bugungi kunda biz o'zimizcha mantiqiy fikrlaydigan ahlilimlardan bo'lib qoldik. Siz va biz astronomiya haqida bilgan barcha ilmlarimiz, ma'lumotlarimiz aslida o'sha yerda mavjud bo'lgan narsalarning 1%ini ham tashkil qilmas. Va biz bilgan quyosh sistemasi va koinotlar u yerda mavjud bo'lgan millionlagan sistemalardan birginasidir. Mana shu bizning quyosh sistemamiz, bizning galaktikamizning Ulamolarning aytishlaricha mana shu bizning quyosh sistemamizda shu qadar ko'p yulduzlar borki, uning adadini, sonini hech kim bilmas. Men sizlarga boshqa koinotlarni aytmayapman. Bizning koinotimiz millionlar ichida bittasidir va mana shu quyosh sistemamizda juda kam ko'plagan yulduzlar mavjuddir. Bilasizki, quyosh o'zi eng kichkina bo'lgan yulduzlardandir va quyosh biz yashab turgan planetamizdagi minglagan barobariga kattadir. Xullas, ulamolar aytadilarki, agarda bizlarga mana shu bizning galaktikadagi har bir yulduzning nomini atab chiqishga bir soniyadan vaqt berilganida edi. Tayyormisiz buni eshitishga? Siz 300 trillion yil yashasangiz ham galaktikamizdagi barcha yulduzlarning nomini atab chiqishga vaqt yetmas edi deganlar. Va bularning hammasi birgina galaktikadir. Allohning rasuli esa 7 qavat osmonlarni g'ichirlab larzaga kelishligini aytmoqdalar. Va ularning larzaga kelishligiga haqqi bor deyaptilar. Sahobalar nega? Nima sababdan? Ya Allohning rasuli, nimaga ular g'ichirlab larzaga keladilar deya so'radilar. Bilamizki, bironta narsaning ustiga ko'proq og'irroq yukni qo'ysangiz, u g'ichirlagan ovoz chiqaradi. Chunki u yukni ko'tara olmasligidan g'ichirlaydi. Allohning rasuli dedilarki, 7 qavat osmonlar bu og'ir yukni ko'tara olmaslar dedilar. Nimaning yuki yo Rasululloh? O'zo dedilarki, mana shu 7 qavat osmonlar orasida farishtalarning Allohga tavba qilishlikdan tashqari hatto 4 barmoq sig'maydigan joy ham qolmas dedilar. Siz bo'lsa davlatingiz, mol-mulkingiz, pulingiz Allohga kerakday fikr qilasiz. Nahotki siz Alloh sizning ibodat qilish qilmasligingiz haqida qayg'uradi deb o'ylasangiz, farishtalarning Allohga tavba qilishlikdan tashqari hatto 4 barmoq sig'maydigan joy ham qolmas deyilyapti. Farishtalar yaratilgandan boshlab to abad birgina sajdada bo'lurlar. Ular boshqa hech qanday amalni bajarmaslar. Birgina doimiy sajdada millionlagan yillab turarlar. Ular Alloh qarshisida sajdada bo'larkan, "Yo Alloh, bizlarni af etgin. Bizlar sening buyukliging haqqini ado eta olmadik. Bizlar sening ulug'liging adadichalik, senga ibodat qila olmadik" deya nido qilurlar, ammo sizu men Allohga kerakman deb o'ylaymiz. Odamlar yelkalarda umuman boshqa bo'lgan tashvishlar bilan, boshqacha munosabatlar bilan yurarlar. Aziz birodarim, Alloh hech kimga muhtoj emas. Allah hech narsaga muhtoj emasdir. Sahih hadislarda hadis qudsiyda keladiki, Alloh ey mening qullarim, bandalarim, sizlarning har biringiz ochdirsizlar. Magaram men to'ydirayotganlardan tashqari. Men to'ydirayotganlardan tashqari. Bugun siz borib, do'kondan sut sotib olarsiz. Va men buni sotib oldim dersiz. Yo'q birodarlarim, Alloh sizga rizq berdi. Hozirgi kunda odamlar o'zlari sotib olgan narsalarga qarab kibr va g'urur bilan "Men bunaqa yemayman, menga bunisi yoqmaydi, menga atayin shunaqa sifat kerak" deb maqtanishadi. Birodarim, Alloh seni to'ydiradi, rizq beradi. Alloh aytadiki, "Ey mening bandalarim, sizlarning har biringiz yalang'ochdirsiz, magaram men kiyintirayotganlardan tashqari." Bugungi kunda birodarlar zo'r kiyim yoki Louis Vuitton sumkasidan sotib olsa, Alloh akbar, tamam, boshqalarga salom ham bermay qo'yadilar. Ha, birodar, salomlashmay qo'yadilar. Polvik shunday paytlar bo'lganki, ular Nike kiyimlarini ham kiyishgan. Eslatsangiz, yo'q, biz boshqa Nike kiyimlarini kiymaymiz. Biz Lacoste kiyimlarini, Gucci tuflilarini, Louis Vuitton poyabzallarini kiyamiz. Chunki men boshqalardan ustunman, zo'rman deb o'ylaysiz. G'urur va kibr o'rab olgan va o'zicha bir nimaman deb o'ylaydi. Alloh akbar. Endi hamma so'zing mana shu kiygan tufliging bilanmi, a? Nima, tufliging zo'r bo'lsa sen ham zo'rmisan, a? Tufliging kirilmaydigan bo'lsa boshqalarni nazar pisand qilmaysanmi endi? Shunchalik ham past ketasanmi? Endilikda musulmonlar bir-birlarining kiygan kiyimlarga, qo'ldagi soatlarga, minib yurgan mashinalariga qarab o'zlarining jamiyatdagi o'rinlarini belgilamoqdalar. Alloh aytadi: "Ey mening bandalarim, sizlarning har biringiz yalang'ochdirsiz, magaram men kiyintirayotganlardan tashqarilaringiz. Ey mening bandalarim va har biringiz adashursizlar, magaram men hidoyat qilganlaringizdan tashqarilaringiz."
Bugungi kunda birodarlar dinga kelib qolsa, bo'ldi, odamlarga qarab, bu kofir, mana bu adashgan, mana bunisi do'zaxiy deya hukm chiqara boshlashadi. Allohu akbar. Allohu akbar. Kim o'ldi-yu sen payg'ambar qilib saylab qo'yishdi? Payg'ambarlar hech qachon bunday yo'l tutishmagan. Har biringiz adashirsizlar, magar men hidoyat qilganlaringizdan tashqarilaringiz. Alloh hech kimga muhtoj emas. Alloh azza va jalla hech kimga hech narsaga muhtoj emas. Hech qachon xomtama bo'lmang, birodarim. Allohu akbar, birodar, haj safariga borib keladi-yu, endi uni Muhammad deb aytmaydilar. Uni Hoji Muhammad derlar. Birodarim, men haj safariga borib keldim. Endi malol kelmasa, meni Hoji Muhammad deb chaqiring dersiz. Rostdanmi? Hazillashyapsanmi, birodar? Nima sen hajga borib kelsang, Allohning nazarida bir nima bo'lib qoldingmi? Obro'ym oshdi deb o'ylayapsanmi? Shuni sendagi Allohga bo'lgan g'urur va kibring. Ammo odamlar ranjib qolishadi. Birodarim, men uchun minglagan dollarlar xarjlab, oilamni 4 haftaga tashlab ketdim. Endi qaytib kelsam, sen meni Muhammad deysanmi? Meni Muhammad hoji deb chaqir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'zining sahih hadislaridan birida o'zining yer yuzida yashab o'tgan eng ulug' ummatlari bo'lgan, sening otalaring bo'lgan, o'zlarining hayotlarini faqatgina Allohning rizoligi uchun sarflagan buyuk sahoba ikromlarga yuzlanib, eng buyuk ulgan amallarni bajarib, o'zlarini hamisha g'aribona ahamiyatsiz hisoblagan. Bugun esa sen hech nima qilmading, ammo o'zingni osmonda ko'rasan. Ular esa barcha buyuk ishlarni amalga oshirishgan, ammo o'zlarini yerda g'aribona tutishgan. Allohning rasuli mana shu buyuk sahobalarga yuzlanib, hech biringiz qilgan amallaringiz orqali jannatga kirmaysizlar deganlar. Odamlar bu yerlarda xuddi jannatga tayyordek yuradilar, mashalloh. Ozgina ibodat qilib qo'ysalar bas, allaqachon jannatul firdavsiylik shayx kabi yuradilar. Allohning rasuli buyuk sahobalarga yuzlanib, hech biringiz qilgan amallaringiz orqali jannatga kirmaysizlar, xaqiq hech biringiz deganlar. Sahobalar shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'radilar. Ya Rasulullah, hatta ki siz hamma dediler. Şunda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, hatta ki men ham diye cevap verdiler. En büyük mücahid Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulgalar. En büyük muallim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulgalar. En büyük atı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulgalar. En büyük cüft halal Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulgalar. İnsaniyetki en büyük hidayet, rahim, şafkat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulgalar. Allah ki ibadat kılgallarının en ulugu abid Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulgalar. Barcha elçilerinin en ulugu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulgalar. Vahiy olgan en büyük peygamber ham Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulgalar. Allah yaratgan barcha mahluqotlarning eng ulug' va mukammali Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'lganlar va shunda ham uzot, hattoki men ham jannatga kirmasman magaram Alloh azza va jalla menga rahim shafqat qilmas ekan, hattoki men ham dedilar. Odamlarcha atrofda xuddi bir narsadek yurarlar. Allohning rasuli bizlarga Allohga 500 yil ibodat qilgan kimsa haqida so'zlab berganlar. Ha, 500 yil ibodat qilgan va qachonki u Alloh huzurida Robbisining qarshisida turganida Alloh farishtalarga nido qilib, uni o'zimning rahim shafqatim ila jannatimga olib kiringlar deb buyuradilar. Shunda haligi inson: Ya Rabbim, albatta taklifing uchun minnatdorman. Ammo men sening rahim shafqating ila emas. O'zimning qilgan ibodatim tufayli jannatga kirmoqchiman. Men senga 500 yil ibodat qildim. Sening rahim shafqating ila jannatga kirmoqchi emasman. Juda qattiq harakat qildim. Men barcha qarzlarimni ado etib bo'lganman. Men har kuni senga ibodat qildim. Ya Alloh, men o'zimning qilgan ibodatim, amallarim tufayli jannatga kirmoqchiman dedi. Shunda Alloh, sen amallaring tufayli kirmoqchimisan? Jannatimga yashirindim, ammo yo'q. Farishtalarga Alloh amr etib tarozini olib kelishlikni buyuradi.
va ularga mana shu odamning qilgan 500 yillik ibodatini tarozining bir polasiga qo'yishlikni va Alloh unga ato etgan birgina ko'rishlik ne'matini tarozining boshqa bir polasiga qo'yishlikni amr etadi va Alloh unga bergan birgina ko'rishlik ne'mat tarozda og'ir keladi. Shunda Alloh farishtalariga qarab uni olib jahannamga uloqtirishlikni buyuradi. Shunda haligi odam: "Yo Rabbim, meni af et. Men sening rahmatingga roziman" deb nido qiladi. Alloh hech kimga muhtoj emas, aziz birodarlar. Ko'rishlik ne'mati bugungi kunda biz bularni unutdik. Bugungi kunda biz nima deymiz? Biz yaxshi ko'rishlik uchun ikki ko'z kerak deymiz, xolos. Sen adashyapsan, birodarim. Chunki dunyoda bugunda millionlagan insonlar bor. Ularning ko'zlari bor. Ammo ko'ra olmaslar. Faqat Allohdir sizni bizga ko'rishlik ne'matini bergan. Va yana bugungi kunda eshitish uchun menga ikki quloq kerak dersiz. Ammo yo'q, birodarim. Chunki dunyoda millionlagan insonlar bor. Ularning quloqlari bor. Boshlarida yopishgan quloqlari bor. Ammo ular eshita olmaslar, birodarim. Faqat Allohdir sizga eshitishlik ne'matini ato etgan. Va yana yurish uchun menga ikkita oyoq kerak deysiz. Ammo yo'q, dunyoda millionlagan insonlar borki, ularning oyoqlari bor. Ammo ular yura olmaslar. Faqatgina yolg'iz Allohdir sizni yurdira olgan. Alloh siz emas. Alloh siz emas. Alloh sizga muhtoj emas, birodarim. Alloh menga muhtoj emas. Alloh bizlarga muhtoj emas. Va biz buni anglab yetishimiz kerak. Mana shu bizning aqidamizdir. Ibodat qilganingizda kamtar bo'ling. Ibodat qilganingizda hech ham mag'rurlanmang. Ibodat qilganingizda hech qachon kibrlanmang. Chunki bilingki, har bir ibodat vaqtida siz joynamoz ustida faqat uning rahim shafqati hidoyatingizda turibsiz. Faqat uning rahmi ila. Faqat uning rahmi ila men bu yerdaman deng. Qilgan amalingiz, harakatingiz tufayli emas. Va shu narsani eng chuqur ishonchingiz bilan, aqlingiz bilan, tafakkuringiz bilan bilingki, Alloh butun borliqni yaratguvchisi, yagona podshohidir va u hech kimga muhtoj emasdir. Ha birodarim, u hech kimga va hech narsaga muhtoj emas. Butun atrofingizdagi ko'rib turgan narsangiz bugungi kunda musulmonlarning yuragida juda kattagina qo'rquv bor. Kofirlarga nisbatan bo'lgan qo'rquv, g'arb davlatlarga bo'lgan qo'rquv, urushlardan bo'lgan qo'rquv, qonun qoidalardan bo'lgan qo'rquv. Yoki yo'qmi? Ammo Alloh azza va jalla hech vaqoga muhtoj emasligini anglash mana shu masaladir. Vallohi aziz birodarim, men Allohga qasam ila aytaman, siz o'zingizga kelib olishingiz kerak. Ishonchingizni, iymoningizni komil qilib olishingiz kerak. Vallohi, mana shu dunyoda yashayotgan, yashab o'tib ketgan va keyin shu dunyoga kelib yashaydigan bandalarning har biri, vallohi har bir odam zot, har bir jin, mana shu yer yuzida yuradigan har bir jonivor, samoga parvoz qiladigan har bir qush, Alloh azza va jallaning dengiz va okeanlarida suzadigan har bir baliq, vallohi har bir qarash yer, har bir davlat, vallohi o'zining har bir hukumati bilan va bor qurolli kuchlar armiyasi bilan, o'zlarining barcha qudrati bilan, o'zlarining barcha fan texnikasi bilan va barcha pullari, boyliklari bilan, barcha yangi tadqiqotlari bilan Hammasi bittasi ham qolmasdan, har bir mamlakat, har bir daraxt, har bir qarish tuproq, har bir tog', har bir daryo, har bir okean, barchasi, har bir yulduz, vallohi har bir quyosh, har bir oy, har bir yagona planetalar, har bir farishta, million, trillion, billionlagan farishtalar, hammasi bittasi ham qolmasdan, Mikoyil, Jabroil, Isrofil, Azrail alayhissalomlar, barchasi, birinchi qavat osmon, ikkinchi qavat osmon, uchinchi qavat osmon, to'rtinchi qavat osmon, beshinchi qavat osmon, oltinchi qavat osmon, yettinchi qavat osmonlar va ularning ustini o'rab turgan samolar, hattoki Allohning arshini tutib turguchi farishtalar, bularning hammasi vafot topadi, hammasi o'ladi, hech bir narsa qimirlamas, to'xtamas, hech narsa berilmas, olinmas, hech narsa parchalanmas, sinmas, hech narsa ko'tarilmas, hech narsa yerga botmas, hech bir jonzot manfaatli bo'la olmas, magaram Allohdan bo'lak.
Ve bunun yagona hakikati fakat sizin iman tora kalbinizdedir. Har bir mahluk, har bir narsa oladı. Magaram Allah'tan başkası. Allah hiç kimge. Ve hiç narsaga muhtoj emasdir. Peygamberlerge ham, farishtalarga ham, jinlarga ham, makonga ham muhtoj emasdir. Biz unga muhtojmiz. U Al-Hayyul Qayyum. Hamma vaqt qoyimdir. U barhayotdir. Siz bo'lsa aziz birodarim. Men ham tirikman, bundan nima farqim bor? Men ham yashayapman-u dersiz. Ammo sizning tirikligingiz u zotning borligiga bog'liqdir. U avvaldir va oxirdir. U Allohdir. Al-Malikdir. U podshohdir. Qiyomat kunining yagona podshohidir. Har bir narsa o'z yakuniga yetganida, qachonki Alloh har bir tirik jonni yo'q qilishga amr etganida, har bir insonni, har bir jonivorni, har bir jinning o'limiga hukm etganida, har bir farishtalarning jonini olganidan so'ng, qachonki butun borliqda Allohdan boshqa hech bir tirik jonzot qolmaganida, shunda Alloh hayqiradi. Qani, qani o'sha podshohlar? Ularning zurriyotlari qani? Alloh hayqiradi, qani o'sha zolimlar? Qani o'sha zo'ravon gangsterlar? Qani o'sha o'zicha bir narsaman deb yurgan yigitlar? Qani? Qani? Qani o'sha farzandlar? Alloh chaqiradi, hayqiradi. Birodarlar, va yana Alloh so'raydi. Bugungi kunda mulk egasi kim? Kim ekan? Kimga tegishli ekan mulk? Hech kim javob bermaydi. Shunda Alloh o'zi javob beradi. Bugun faqat yagona Alloh tirikdir. Bar hayotdir va barcha mulk faqatgina unga tegishlidir. Ha, unga tegishlidir. Kimga tegishli ekan mulk? Hech kim javob bermaydi. Shunda Alloh o'zi javob beradi. Bugun faqat yagona Alloh tirikdir. Aziz birodarlar, sizlardan bir narsa so'ramoqchiman. Sizlarni nima Allohdan uzoqlashtiryapti? Nima ekan u sizlarni Alloh haqida eslashga qo'ymayotgan? Yana bir nima so'rasam? Alloh biror marta bo'lsa ham sizlarni yolg'iz tashlab qo'ydimi? Bir marta bo'lsa ham Alloh sizlarni o'z holingizga tashlab qo'ydimi? Qur'onda Alloh azza va jalla o'z kalomida aytadiki: "Ey bandalarim, nima sizlarni meni eslashdan to'sib qo'ydi? Sizlarni nima Alloh yo'lidan borishdan adashtirib qo'ydi?" Alloh Qur'oni Karimda: "Ey mening bandalarim, sen bu olamda yo'q eding-ku. Buni eslash payti kelmadimikan?" deydi. "Sen hattoki eslolmaysan. Sening isming ham yo'q edi. Sen hattoki yaralmasingdan oldin vaqtlar bo'lgan." Alloh aytadiki: "Men sizlarni yaratdim. Men o'zim yolg'iz sizlarni yaratdim. Bir lahta qondan. Bugun kunda insonlar o'zicha bir nima bo'lib olishgan. Allohu akbar. Ey birodarim. Qanday yaralganingni
qanda yaratilganingni nahotki unutgan bo'lsang. Alloh sizlarni bir laqta qondan yaratdi. Endi aldanib qolmang-a. Chunki cho'ntagingizda birozgina pulingiz borligiga yoki bitta chiroyli mashina minib olganingizga Alloh men sizlarni bir laqta qondan yaratdim deyapti. Ya'ni sizlarning boshlanishingiz bir nutfadan edi. Ha, birodarim. O'zlarining yuraklarida g'ururi va kibri borlar uchun. Alloh menga qarz deb o'ylayotganlar uchun. Alloh uchun. Ibodat uchun. Mening vaqtim yo'q deyayotganlar uchun. Aziz birodarim, shunday vaqtlar bo'lgan ediki, siz hech nima emas edingiz. Ha, siz hech nima emas edingiz. Siz mavjud emas edingiz. Siz bir laqta qon nutfa edingiz. Meni so'zlarimdan xafa bo'lmanglar. Men bu yerda haqiqatni so'zlay olmasam, agar u holda nega keldim bu yerga? Nima sizlarning ko'nglingizni ko'tarish uchunmi? Agar o'sha nutfa yerda bo'lsa, agar mana shu zalda kim uni yerdan olar edi? Yoqtirasizmi yoki yo'q? Siz xuddi o'shanday holatda edingiz. Islom ulamolaridan biri Shayx Ibn Taymiya juda ajoyib fikrlarni keltiradi. Qanday qilib Siddiq yo'ldan 2 marta u yoqdan bu yoqqa o'tgan? Siz o'sha Siddiq yo'ldan 1 emas, 2 marta o'tayapsiz. Shayx aytadiki, qanday qilib mana shu inson yuragida kibr bo'lsa, Alloh sizni bizlarni bir laqta nutfadan ona qornida 3 qavat bo'lgan tuynukda qorong'ulikda yaratdim dedi. Senga shakl berdim, seni o'stirdim dedi. O'shanda oilang qayerda edi? Sening mol-mulking, pullaring qayerda edi? Sening mashinalaring, qizdigonalaring qayerda edi? Sening Facebook sahifang qayerda edi o'shanda? Men seni yaratishimdan oldin sen hech kim emas eding. Mana shu seni mendan uzoqlashtirgan barcha narsalaring qayerda edi? Ha, mana shu narsalaring seni mendan uzoqlashtirgan narsalaring qayerda edi o'shanda? 9 oy onaning qornida men seni parvarishladim. Pulsiz, zavod fabrikalaringsiz, hech qanaqa ilmingsiz, hech qanaqa korxona kompaniyangsiz, hech narsangsiz, men faqat o'zim seni parvarishladim. 9 oy onang qornida suv ichida tirik qolishga kim seni o'rgatdi? Kim? Qani o'ylab ko'r. 9 oy onang qornida suv ichida tirik qolishga kim? Kim sababchi? Alloh. Va yana 9 oydan so'ng Alloh sen uchun mumkin bo'lmagan narsani imkonli qildi. Sen uchun bu dunyoga kelishingga imkon berdi. Sen uchun mana menga ayting endi. Qanday qilib mana bunday narsa mana shunday joydan chiqadi? Bilingki, Alloh sizni mana shu dunyoga kelishingizni imkonsiz narsani imkonli qilib qo'ydi. Xassiz yalanga yo'q. Imkonsiz edingiz. Qo'llaringiz bor edi. Ammo siz ushlay olmasdingiz. Sizning oyoqlaringiz bor edi, ammo siz yura olmasdingiz. Sizning og'zingiz bor edi, ammo siz ovqatlana olmasdingiz. O holda kim sizni parvarishladi? Kim o'stirdi? Sizni unda onangiz ko'kragidagi Alloh mavjud qilib qo'ygan mo'jizaviy sunni, uning formulasini hozirgi kunga qadar odamzodning barcha pullari, ilmu tadqiqotlari bilan, barcha resurslari bilan, barcha texnologiyalari bilan, barcha qudrat to'pullari bilan ham hali hanuz kashf eta olmadi. Vaholanki Alloh ana o'sha ajoyib sunni onangiz ko'kragida kim uchun yaratib qo'ygan edi aslida? Kim uning haqqini to'lay oldi? Kim uni yoz faslida muzdek va qish faslida esa ilitib qo'ydi? Kim? Buni siz uchun kim bajardi? Kim kechalar sizni qo'riqladi? Kim odamzodning qalbiga, yuragiga muhabbatni solib qo'ydiki, bu bilan sizning har bir istagan narsangiz bo'lsa, sizni yura olmaydigan oyoqchalaringiz bor edi. Ammo Alloh sizni yurg'izdi. Sizni ushlay olmaydigan qo'lchalaringiz bor edi. Alloh ularni ushlaydigan qilib qo'ydi. Sizni ovqat yeya olmaydigan og'zingiz bor edi. Alloh tishlaringizni o'stirdi. Alloh sizni o'qitdi, o'rgatdi.
Yuragingizning har bir urishi, yuragingizning har bir zarbi, har bir zarbi Allohning izni bilandir. Alloh bir ortasiga yo'q dedimi? Taxminan 100 ming marotaba bo'lsa kerak, bir kunda Alloh bir marta yo'q dedimi? O'pkangiz olgan har bir nafas uchun Allohdan izn so'raydi. Alloh biror marta yo'q dedimi? Hattoki harom ishlar qilganingizda, hattoki zino qilayotgan paytingizda ham, hattoki Allohni norozi qilayotgan paytingizda ham, hattoki gunohlar qilayotganingizda ham, hattoki adashib ketayotganingizda ham, hattoki o'zingizga ziyon qilayotgan paytingizda ham, holbuki o'zi bunday ishlar haromligini ochiq-oydin uqtirgan bo'lsa ham, hattoki mana shu harom ishlarni qilayotgan paytingizda ham, yuragingiz Allohdan izn so'ragan va o'shanda ham Alloh yo'q demagan va Alloh yo'q demadi ham. Bugungi kunda aka ukasiga qilgan birgina xatosi uchun gapirmaydi. Erkaklar ayollari bilan arzimagan narsa tufayli ajrashmoqdalar. Ammo Alloh bir marta bo'lsa ham sizga yo'q dedimi? Endilikda bo'lsa birodarim, o'zingiz yura oladigan bo'lganingizda, o'zingiz so'zlaydigan bo'lganingizda, qo'llaringiz mahkam ushlaydigan bo'lganida va siz o'zingiz uchun kichik bir sendvich tayyorlab oladigan bo'lganingizdan keyin Alloh uchun vaqtingiz bo'lmay qoldimi? Shunchalik bandmisiz? Nima sizga bular kerak emasmi? Mana shuni bizlarning Allohga bo'lgan minnatdorchiligimiz. Menga agar bir idishda ovqat bersangiz, men sizga keldim, qornim ochligini aytdim. Va sizga iltimos, birodarim, meni hech kimim yo'q. Meni qornimni to'ydirgin desam, shunda siz menga yeyish uchun qaynoq taom bersangiz, men taomni yesam va minnatdorchiligimni o'sha idishga tuflash ila izhor etsam. Vallohi aziz birodarlar, biz Allohga muhtojmiz, ammo Alloh bizlarga muhtoj emasdir. Alloh birodarlar, qani edi siz bizlar Alloh bizlarni qanchalik sevishini, yaxshi ko'rishini bilganimizda edi. Agar Alloh sizlarni qanchalik yaxshi ko'rishligini bilganingizda edi. Nahotki Allohning ay bandalarim, agar qilgan gunohlaring osmonlarga yetsa ham, agar ibodatingda menga shirk qilmasang va menga tavba qilsang, o holda men sening gunohlaringdan ham ko'proq rahim shafqatim bilan seni kechiraman deyishligi nahot sizga oz bo'lsa, Alloh ey mening bandalarim, agar sizlarning qay biringiz o'z-o'zlarga tajovuz qilsalaring ham hech qachon Robbingiz marhamatidan, shafoatidan umidsiz bo'lmang deganlar. Alloh aytadiki: "Ey mening bandam, agar sen meni tark etsang, gunoh qilsang, hech qachon menga ibodat qilmasang, dunyoda eng yomon, eng iflos, eng katta kriminal odam bo'lsang ham, 10 yil emas, 20 yil ham emas, 30 yil ham emas, 40 yoki 50, 60 yil ham emas. Sen dunyoning eng jirkanch, razil, eng yomon odami bo'lgan taqdiringda ham bir marta atiga, bir marotaba hayotingda qalbingga, yuragingga bir nima kirib borsa-yu va sen ey Robbim desang, Alloh senga so'zla bandam, nimani istaysan deb javob beradi. Va shunda siz yo Robbim, meni kechir, meni af et dersiz. Alloh esa men sening gunohlaringni kechirdim deydi. Ey mening bandalarim, agar sen menga yuzlansang, qarang, Alloh aytayapti, hech kimga hech narsaga muhtoj bo'lmagan Alloh aytayapti. Sahih hadis qudsiyda: "Ey mening bandam, agar sen men tomon bir qarish tashlasang, men sen tomon bir quloch yuraman. Ey bandam, agar sen men tomon yursang, men sen tomon yugurib boraman. Ey bandam,
Agar meni eslasang, albatta men ham seni eslarman. Ey bandam, agar sen meni unutsang, men seni hali ham eslayman deydi. Qarang. Sen meni unutsang ham, men seni eslayman deyapti. Vallohi aziz birodarlar, bizlarda Allohga nisbatan juda ham ko'p kamchiliklarimiz bor. Va bu ular haqida, ummat haqida emas. Yo'q, men mana shu yerda siz bilan o'zim haqimda gapiryapman. Alloh bizlarga juda ham ko'p ne'matlarni berdi. Lekin biz Allohga qanchalik shukronalik keltirdik? Alloh shunday savol tashlaydi. Nahotki sizlarni shunchaki o'yin-kulgu uchun yaratdik deb o'ylasangiz. Albatta Alloh barcha narsalardan buyukdir. Aziz birodarlar, sizlarga bir savol bermoqchiman. Nahotki Allohsiz bizlarni shunchaki o'yin-kulgu uchun shunchaki yaratgan deb o'ylaysizmi? Vallohi birodarlar, bu juda ham ajoyib narsaki, Alloh sizni bizlarni yaratdi. Sizlarni mukammal qildi. Sizlarni musulmonlardan qildi. Ammo biz bu dunyoga nima uchun kelganimizni bilmasmiz. Biz nima uchun yaralganimizni unutib qo'ydik. Aziz aka singillarim, Alloh taolo sizni bizlarni o'ziga ibodat qilish uchun yaratdi. Boshqa narsa emas. Alloh bizlarni o'zligini tanitish uchun yaratdi. Uni ulug'lashimiz uchun yaratdi. Hamdlar aytishimiz uchun yaratdi. Unga ibodatda bo'lishimiz uchun va unga yana qaytishimiz uchun yaratdi. Unga murojaat qilishimiz uchun. Vallohi men Allohga qasam ila gapiryapman. Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, qanday gunohlar sodir etganingizdan qat'iy nazar, hozirgi holatingiz qandayligidan qat'iy nazar va dunyo ahli sizga nimalar deyayotganidan qat'iy nazar, siz Alloh uchun boshqachasiz. Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Siz musulmonsiz. Siz go'zalsiz. Aqllisiz, tafakkurlisiz, qo'rqmassiz, siz kechirimlisiz, suyuklisiz. Siz yaxshi xulqlisiz. Va siz musulmonsiz. Siz ha, aziz birodarim. Siz shunaqasiz. Men emas, siz. Men mana shu yerda o'tirgan har biringizga, bizlarni tomosha qilayotgan har biringizga va bizlarni eshitayotgan har biringizga murojaat qilmoqdaman. Ha, siz birodarim, ha, siz dunyoni o'zgartira olasiz. Ha, siz insoniyatni botib qolgan zalolatdan Alloh bilan birga bo'ladigan baxt saodatga olib chiqa olasiz. Siz hamjihatlikda insoniyat yo'qolib borayotgan bu qorong'ulikdan islom nuriga va Alloh azza va jallaning nuriga olib chiqishingiz mumkin. Ha, sizlar o'zlaringizga ishonishingiz kerak. Odamlar sizni yerga urishligiga yo'l qo'ymang. Odamlar sizni boshqa narsalarga, boshqa yo'llarga boshlashiga yo'l qo'ymang. Siz boshqachasiz. Siz Alloh yaratgan mahluqotsiz. Bugungi kunda dunyo ahli baxtlilikka oshiqadirlar. Bugungi kunda dunyo ahli erkaklikni tasdiqlash yo'llarini izlamoqdalar. Odamlar biz ayollarda bor sifatlarni istaymiz deyishadi. Men hayotimda bu qadar iflos, jirkanch narsani eshitmaganman. Bugungi kunda ayol qanchalik erkaklarga o'xshasa, shu qadar obro'li bo'larmish. Alloh esa yo'q deyapti. Alloh aytayaptiki, sen qanchalik men yaratgan shaklda bo'lsang, sen qanchalik men istagan sifatda bo'lsang, sen shunchalik hurmatlisan. Men uchun. Alloh, men seni boringcha yaxshi ko'raman demoqda. Alloh, sen o'zing bo'lmagan kimsa bo'lishingni istamayman deyapti. Alloh xohlamayapti axir.
siz boshqachasiz. Nega tushunmaysizlar? Nega? Siz musulmonsiz. Siz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ergashgan bandalar uning ummatisiz. Qarang. Atrofga bir qarang va nimalar sodir bo'layotganini ko'ring. Aziz birodarlar, agar sezgan bo'lsangiz atrofga qarang. Qarang musulmonlarga nima bo'lyapti? Islomga nima bo'lyapti? Siz haqiqatan ham uyg'onishingiz kerak. Men faqat bu narsalarni so'rab qo'yadigan inson emasman, ammo vallohi, mana shu narsa bir belgi. Mana shu narsa musulmonlarga qanaqadir ilhom beradigan narsa bo'lish kerak. Vallohi, agar qaysidir dinga, qandaydir tizimga, qanaqadir sektalarga, qanaqadir turmush tarziga İslom diniga bo'lganidek hujum bo'lganida edi. Vallohi, bu tizimlar asrlar avval qulab yo'q bo'lib ketgan bo'lar edi. İslom hali ham bu yerda. Hali ham bar hayot va hali ham uni bosmoqdadir. Sizlar musulmonsizlar. Va Alloh sizlarni kutmoqdadir. Farishtalar sizlarni kutmoqdadirlar. Bütün ümmet sizni uyg'onishingizni ve Allohga qaytishingizni kutmoqdalar. Uyg'oning ve Allohga yana ibodat qilishni boshlang. Va siz tavba qilib ibodatingiz boshlaganingizda yuragingizdagi kibrni, g'ururni sug'urib tashlang. Bizlarni bajaradigan juda ham ko'p amallarimiz, ishlarimiz bor. Vallohi, agar sizlarda qalbinglarda o'zlaringizga ishonch umid bo'lsa, agar Alloh sizlar uchun hatto tog'larni ham siljitib qo'yadi. Ha, xuddi o'sha Alloh Musa alayhisalom uchun dengizni teng ikkiga bo'lib qo'ygan Alloh Muhammad sallallohu alayhi vasallam uchun oyni teng ikkiga bo'lib qo'ygan o'sha Allohdir. Umar ibn Xattob oyoqlarining zarbi bilan zilzilani bartaraf etgan Allohdir. İsa alayhisalom tufayli o'liklarni tiriltilgan xuddi o'sha Allohdir. Nil daryosini yana qaytadan oqizgan Allohdir o'sha. Va yana sizlarning keyingi duo iltijolaringizni qabul qilishni kutib turgan Allohdir o'sha. Sizlar xuddi Iso alayhisalom kabi, Musa alayhisalom kabi, Muhammad sallallohu alayhi vasallam kabi, Umar ibn Xattoblar kabi bo'lishinglar lozim. Va sizlar o'zlaringiz ko'rursizlar, Alloh ular uchun nima qildi-yu, sizlar uchun nima qilajak? Agar Alloh ularga bergan narsani sizlar uchun ham bersa-chi, aziz birodarlarim. Alloh sizni bizlarni albatta bir ulug' hikmat uchun yaratdi. Alloh taolo sizni bizlarni shunchaki taom yeyish uchun yoki ayollar bilan yashash uchun, uy joy, mashinalar sotib olish uchun yaratgan emas. Bizlar hayvonlar emasmiz. Bizlarni bu dunyoga kelishimizdan vallohi aniq bir maqsadimiz bor, aziz aka singillarim. Sizlar uchun xush xabarim bor. Sizlarda faqatgina qisqagina bo'lgan birgina hayotinglar bor. Boshqa imkon qaytib kelmaydi. Sizlarda birgina hayot bor. Umringlarni behudaga sarflashni to'xtatinglar. Uyg'oninglar. Hayotinglarda bir maqsad bilan yashang. Omma ichida shunchaki bir nusxa bo'lib o'tmang. Shunchaki odamlar soni bo'lmang. Odamzod uchun biror bir naf tegadigan insonlardan bo'ling. Biror bir o'zgarishlar qila oladigan inson bo'ling. Aziz birodarlar, gohida men o'zimga o'zim shu savolni beraman. Sizlardan ham shu savolni so'ramoqchiman. Qiyomat kunida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan chindan ham birga bo'lishni istamaysizmi? Buyuk sahobalar bilan birga bo'lishni nahot istamasangiz. Nahot mana shu yashayotgan hayotingiz bilan ular bilan birga bo'lmoqchisiz. Siz shuni haq deya o'ylaysizmi?
Siz o'sha atalgan insonlar bilan jannatda darajangiz teng bo'ladi deb o'ylaysizmi? Ular hayotida nimalarni qurbon qilishgan, siz esa qanday hayot kechiryapsiz? Nahotki siz bu to'g'ri deb o'ylasangiz. Alloh unday emas, aziz birodarlar. Alloh siz bizlarni ulug' maqsad uchun yaratdi. Uni tanish uchun, uni sevish uchun, Allohga ibodat qilish uchun va yana o'ziga qaytish uchun yaratdi. Va birodarlar, Allohu akbar. Umid qilaman, sizlar ham endi bu haqida fikr qilasiz. Harakatingizni qiling, birodar. Ortga tashlashni to'xtating. Allohga qayting, masjidlarga qayting, Qur'onga qayting, namozga qayting, birodarim. Keling, boshlang. Alloh sizlarni kutmoqdadir. Alloh sizlarni intizorlik bilan kutmoqdadir. Hayotinglarda biror nima qilinglar, birodarlarim. Bilasizmi, bir birodarimiz Suriyada odamlar nimalar qilishayotganini menga ko'rsatgan edi. Allohu akbar. O'zingizni dunyoni o'zgartira olgan inson deya tasavvur qiling-a. Ko'pincha biz qutichadagi 100 dollar hech narsani o'zgartira olmas deya o'ylaymiz. Odatda siz qutichaga pul solasiz, ammo o'sha mablag' kim uchundir yopinchiq yoki yegulik sotib olish uchun sarflanadi. Va odamlar o'sha narsalarga muhtoj bo'lgan insonlarni dunyo bo'ylab qidirishadi. So'ngra o'sha yopinchiq kimnidir istsa, qarang, siz odamzod uchun ehson qildingiz, birodarim. O'zingizni ko'chalarga, tashqarilarga chiqib, odamlarni Allohga qaytishlikka da'vat qilayotgan inson sifatida tasavvur qilib ko'ringa. O'zingizni Allohning muhabbatini insonlar qalblariga, yuraklariga qaytadan joy etayotgan inson deya tasavvur qilib ko'ringa. Vallohi aziz birodarlarim, dunyo bu hayot yengilmoqda. Odamlar umidlarini so'ndirmoqdalar. Albatta musulmonlar ham. Ammo lekin go'xda birgina Alloh haqida ozgina so'zlab qo'yishlik dunyoni butunlay o'zgartirib yuborishi aniq. Ammo bu ishni kim qilish kerak? Menmi? Qancha odamlar bilan uchrashib chiqishim lozim u holda, birodarlar? Vallohi men bittaman. Shu yerdagi har biringiz biror nima eshitdinglarmi bugun? Nimadir sizlarga ta'sir etdimi, uyg'otdimi? Unda boringlar, sizlar tanigan, minglagan tanishlaringizga borib yetkazinglar va ularni chaqiringlar. Vallohi aziz birodarim, bu dunyodagi yagona g'alaba yo'li faqat din bilandir. Odamlar biz og'ir kunlarda yashamoqdamiz, ziddiyatlar juda ko'p deya nola qiladilar. Alloh Qur'onda bugun diningizni mukammal qildim deya bayon qiladi. Allohning rasuli o'zining sahih hadislaridan birida aytadilarki, men sizlarga o'zimdan keyin ikki narsani qoldirmoqdaman. Agar ularni mahkam ushlasangiz, siz hech qachon adashmaysiz. Men sizlarga Qur'onni va sunnatimni qoldirdim deganlar. Ya'ni shu ikki narsani mahkam ushlasangiz, bu siz bilgan, tushungan Qur'on va sunnat emas. Siz bu yaxshi va yomon deb o'ylagan sunnat emas, yo'q. Bu Muhammad sallallohu alayhi va sallamning va uning sahobalari bilgan, tushungan va o'z hayotlariga tatbiq qilgan Qur'on va sunnatdir. Ana o'sha Qur'on va sunnatdir. Siz bilgan Qur'on va sunnat dunyoni chalkashtirmoqdadir. Men sizlarga dunyoni o'zgartirgan va odamzodni zabt etgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamning Qur'oni va sunnat haqida aytayapman. O'sha Qur'on va sunnatga qayting. Va siz o'zingiz dunyo o'zgarganligini ko'rursiz. Ha, o'zingiz ko'rursiz.